qanday jinoyat qilibdi? Bir qizaloqni o'ldirganmish. Hey. Senmi hali yoshgina qizaloqni o'ldiradigan? Mana Mehmet Qo'yunchi Turkiya Jinoyat kodeksining 450-moddasi 3 va 4-bandiga ko'ra o'lim jazosiga hukm qilinsin. Uni jazolashga haqlari yo'q aslida. Men sherifdan so'radim. Sog'lomligi to'g'risida ma'lumotnomasi bor ekan, ammo Qanaqasiga sog'lom bo'lsan, zig'ircha ham aqli yo'q-ku. Hey, o'limidan avval hech bo'lmasa qizini ko'rsa bo'lardi. Ichkariga bir qizaloqni olib kirasan. tushunmadim. Jim. Bola deyapman, bola. Beylar, choy bo'lim nomidan